rossiyalik muxolifatchi sol jabha harakatining lideri sergey udalsov to'rt yillik qamoq jazosini o'tab ozodlikka chiqdi tafsilotlar bilan men barno anvar sergey udalsov moskvaning bолотноя maydonida ikki ming o'n ikkinchi yilning oltinchi mayida sodir bo'lgan voqealar yuzasidan ozodlikdan mahrum qilingan edi udalsov jazoni o'tash muassasasidan chiqqandan so'ng payshanba kuni moskvada o'tkazgan birinchi matbuot anjumanida bo'lib o'tgan voqealardan afsusda emasligi va tavba qilmasligini bildirdi bоlotный ishi atalmish jinoyat ishi yuzasidan udalsoв to'rt yarim yillik qamoq jazosiga mahkum qilingan edi muxolifatchi hukumatning uydirma ishi bo'yicha jazolanganini yana bir bor ta'kidladi uning aytishicha ozodlikka chiqishi bilan yana unga nisbatan bosimlar boshlanib ketgan уже даже сегодня выходя из подъезда уже подъезд мне краской облили какие там написали bugun uydan yotganda ko'rdim devorlarimni bo'yab bejab tashlashibdi rossiya dushmani zonadan qaytdi mazmunidagi yozuvlarni yozib tashlashgan men o'zimcha kulib qo'ydim endi dedi udalsov shov shuvli balotnay ishi bo'yicha o'ttizdan ziyod kishi ozodlikdan mahrum qilingan udalsov matbuot anjumani davomida muxolifat bo'yicha sobiq safdoshlariga xususan aleksey navalniyga beradigan savollari borligini ham bildirdi uning fikricha ba'zi safdoshlari болотная maydonida bo'lib o'tgan norozilik aksiyasi chog'ida hukumat foydasiga provokatorlik qilgan bo'lishi mumkin ikki mingo'n sakkizinchi yilda bo'lib o'tadigan rossiya pezi prezident saylovi haqida ham gapirarkan kan удалцov navalniy men tanlagan nomzod emas dedi я не пойду митинговать за навального скажем так ну это его позиция выдвигаться в президенты men navalniyning nomzodligi uchun miting qilishga chiqmayman u men tanlaydigan nomzod emas ochig'ini aytaman lekin korrupsiyaga qarshi mitingga chiqishga hamisha tayyorman dedi udalцов u so'l kuchlar nomidan yagona nomzod ko'rsatishga chaqirdi uning fikricha bunday nomzod parlamentdagi partiyalar liderlari emas balki mutlaqo yangi odam bo'lishi lozim Мы продолжаем борьбу за консолидацию оппозиции, за консолидацию левого движения. biz muxolifatning birlashishi uchun kurashni davom ettiramiz so'ng kuchlarni birlashtirishga harakat qilamiz men sinmadim men faoliyatimni davom ettiraman men qarashlarimni ham o'zgartirmadim vijdonim oldida tozaman va sizlarga nisbatan ham sodiq qolaman deb umid qilaman dedi muxolifat faoli qamoqdan chiqqan muxolifatchi so'l jabhani qayta tiklamoqchi ekanini bildirarekan rossiyada hokimiyatga qarshi turadigan uchinchi kuchni yaratish lozim deb fikr bildirdi uning fikricha g'arbparast liberal muxolifatdan uzoqroq turish kerak udalsov donbasdagi rossiya parastseparatchilarni esa qahramonlar deb atadi udalsovning moskvada bergan bayonotiga oid boshqa tafsilotlar bilan esa ozodlik org saytida tanishishingiz mumkin saytida